Mahmud kelsa balki Murodov professional ligasini davom ettiramiz. Bu maqsadim, men o'zimning proyektim, men bu Jaloliddin Manguberidan olib shu nomni qo'ydik va ko'ryapsizlar, liga ochmasa ham bo'lmasdi. Har xil media bazada, har xil joylarda to'g'risini aytganimda kelib bizning xalqimizga sirk qo'yilyapti xolos. Bu sirkda faqatgina o'zimizning millatdoshimizni o'ynab beryapti. Qaysidir nimadir qahramon rolini. Bunaqa narsa meni o'zim ko'rib turib jim o'tirishgacha bormadim. Lekin bu narsa bo'yicha Xudo xolasa ishlovimizni xalqimizga tushuntirmoqchiman. Iltimosim haqiqiy MMA nimaligini ajratishsin, haqiqiy sportchilarga balet qilishsin. Mana shu yerda o'tirgan bo'ldi. UFC jangchilari, UFCga nomdor jangchilar, mana Xotanbek Boynazarov hali yutqizmagan Warriors chempioni. Bizda O'zbekistonda birinchi Warriorsdan chempion bo'lgan sportchi, Xudo xolasa UFCga kirib ketish ehtimoli juda yuqori. Furqatbek Yoqubov to'g'risida ham ko'pchilik biladi. Danabayatda proyektda turishgan Ultimate Fighting Championshipda birinchi sportchilarimizdan. Shunaqa bayaslarni qo'llab-quvvatlashinglarni xohlayman. Qolgan mening Xuddon, Amirxon, Suhrobek Adajonov, yaqin bu yoqda mana qo'shni davlatdagi Dag'istondan kelgan sportchilarimiz ham eng kuchli sportchilar. Shunaqalarni ko'rishinglarni, shunaqalarni qo'llab-quvvatlashinglarni xohlayman. O'shaning uchun ham bu ligani tashkil qildik. Mahmud kelsin, safardan yana xolisi gaplashamiz. Bu Mangu ligaga ham kelishlari mumkinmi? Ya'ni qo'shilishi mumkin. Mangu ligaga yetib kela olmasak ham yaqinda uylandik. To'ylar muborak, davom etamiz.